Nima uchun bolalar duduqlanadi? Agar sizda farzandingiz yoki yaqin insonlaringizdan biri duduqlanayotgan bo'lsa, buni sabablari quyidagilar. Birinchidan, farzand juda ham qattiq qo'rqib ketsa, asosan qo'rquvlar duduqlanishga sabab bo'ladi. Ikkinchi holat, oiladagi nosog'lom muhit, janjallar, urushlar, to'polonlar ham duduqlanishni kuchayib ketishiga sabab bo'ladi. Uchinchi sabablari esa kasalliklar, qaysidir infeksion yoki travmalar, bola yiqilib tushishi va nevrologik kasalliklar ham duduqlanishga sabab bo'lar ekan. Endi duduqlanishni qanday yengish mumkin? Qanday duduqlanuvchi bolalar bilan ishlash mumkin? Birinchi navbatda ona ishlaydi, logoped ishlaydi, psixolog va nevropatolog mutaxassislari umumiy tarzda farzandingiz bilan ish olib boradi. Agar farzandingiz qo'rquv bilan yoki nosog'lom muhit bilan kasallangan bo'lsa, albatta birinchi navbatda psixolog yordami sizga muhim hisoblanadi. Psixolog nafaqat farzandingiz bilan, siz bilan, ota bilan, ona bilan, butun oiladagi muhitni to'g'rilash bilan shug'ullanadi va farzandda ham 3 oy, 4 oy muddat ichida o'zgarishlarning guvohi bo'lasiz. Farzandingizda albatta qandaydir to'garaklarga, notiqlik to'garagi, vokal to'garagi, so'zish to'garagi va farzandingizni tinchlantiruvchi sport to'garaklariga berish ham juda ham yaxshi samaralarni beradi. Dunyoda juda ko'p buyuk insonlar duduqlangan, lekin ular o'zini hayotdagi oliy vazifalarni bajarib, qo'shiqchi, aktrisa, aktyor, juda ham zo'r vokal mutaxassisligi, orator, motivator, biznesmen, psixolog, logoped bo'lib, o'zlarini davolashganlarni guvohi bo'lganmiz. Mana shu uchun ham farzandingiz bilan shug'ullaning, mutaxassislarga olib boring va uni hayotda ravon, chiroyli nutq so'zlashiga albatta yordam bering.